Yo'q, endi Qarang, съёмка orqali gaplashaylik, qaranglar. Kadastr bering. Hozir hamma tashkilotlar keldi. Yine shu narsani biz ham aytib turibmiz, siz ham kerak bo'ladi. Endi siz komissiyada, qurilish komissiyasida borsizlar, ha? Endi hokimiyatda hol. Borsiz. Hokimingizning muavinidan men telefon orqali gaplashgan vaqtimda haqiqatdan komissiyani kim ekanini, protokolni kimlar olib boring dedi. Men aytdim, ah, protokolini ko'r. Shularda komissiyaning o'zi tuzilgan 7 kishilik yo 9 kishilik nasi bor deyapman. Arxitekturang dedim. Yine shuni chizmadagini ko'rsatib berdim. Yine yo'l taklifini beribdi sana. Ha. Beribsan, to'g'rimi aytib bergan? Ha. Yubergansan Ha. taklifini. Undan keyin nishatdingiz bunda desam javob beraman. Taklif bergan sana. To'g'rimi? Tuhmat deganim ana shu. Ha. Ha. Yo'q, Taklifini. Hakikatdan taklif bergan. Taklif berilgandan keyin nechun komissiyada ko'rmay tuman hokimi muncha odam yig'ilishina ichki ishlar, milliy gvardiya, hokimiyat, prokuror kelisha beri ne bo'ldi? Yo'q, shunga jazo qo'llab so'raymizmi endi bundan keyin shuni bajarmagani uchun? Yo'q, endi men u hokimiyat temasi bir narsa deb. Yo'q, siz ham komissiyadasiz. Yo'q, to'g'ri. Nechun shuni ochmadingizlar shu vaqtda? Ya sud o'tkazmadingizlar sizlar huquqingiz ekan. Yo hokimiyatning shuni huquqi bor ekan, men so'rab oldim. Ijroni chaqirib turib, protokollar tuzib turib, ijro qilgan vaqtimda mening nemi xat chiqaradi ekan, ijro qil deb aytaveradi ekan. Yo'q, bu yerda kim sot o'tirishi mumkin? Bu yerda Sot degan aytaman. Yer shu taklif berilgan yer davlat zaxirasidagi yer bo'lsa. Ava, sot ham to'g'rimi? kerakmidi lekin? Shu sota kim beramiz deyacakmi? Ya shu qarang, zaxiradagi buni hozir agar yana to'g'ri savol berdingiz. Bu yerda agar kim qarshi chiqadigan bo'lsa, shuni sotga berish kerak. Ava, shu asli shu. Qarshi chiqsa va, qarshi chiqsa. Qarshi chiqmay turibdi, menki emas deb turibdi. Shuni vaqtda ishatamiz. Endi hozir menki emas deb turibdi bizga kelgandan Endi keyin. egasi Biza bo'lmasa- kelganimizdan keyin aytdi. Ha, bo'ldi, egasi bo'lmasa harakat, shu narsa harakat etiladi. Harakat bo'ladi. Bo'ldi. Kim harakat etib beradi shu bo'lmasa? Kim qana texnika, kim mas'ul? Axir endi hozir Ha, yo'q, mas'ul texnika degan shu fuqaroning o'zi bo'ladi. Hech yerda yozilgan emas, yo hokimiyat har bir fuqaroni Yo, ichki yo'llardan foydalanish Eldini boshqalar obodonlashtirsa, ular nima ish qiladi? Yo'q, men unga javob bera olmadim. Yo'q, yaxshi texnikani sen tafoku yaxshi, lekin Sizlar unga xulosa ish yo'l berganmisizlar? Yana qara. Fuqarolik prokuraturamiz xat yozganmiz. Fuqarolik kodeksining 3-moddasiga muvofiq sudda o'tkazinglar fuqarolik ishlari bo'yicha. Shu hal deb qo'yibdi. 2024 aprelda. Biz sudga berdik. Ava. Bu masalani hal qildik. Hal qilganimizdan keyin Fuqarolar qarshilik etmaslik uchun chiqarib. Ava, To'g'rimi? qaror chiqarib berdik. Endi rahmat. Bu narsa. Endi 2025 yil 10 martda qaror elimizga kelgandan keyin Ava. prokuratura yana yozdik. Yani chegaradosh hududdan yo'l ochib berishini so'raymiz deb yozsa, yana 3 kodeksi qo'llab fuqarolik protsessual kodeksi 3 moddasiga muvofiq sotga beradi. Kimni sotga beramiz? Sen to'g'ri aytibsan. Kimni sotga Ama kim beramiz? Bize? hech kim chiqmasa oldimizda. Bundan keyin bize qaytadan 4 iyun oyida yana prokuratura murojaat etdik. Yana fuqarolik kodeksining 3 moddasiga muvofiq sotga bering deb turibdi. Kimni sotga beramiz? Prokuror bu yerda shunga aql yetmaydi deb, to'g'ri aql yetmaydi deb turibsiz. Tushundingmi yo deb turibsiz. Yo'q, To'g'rimi? kim Aql sotga yetmaydi yo deb. Tushundik ag'a, yaxshi. Hozir biz bu ish qilib turibmiz. Kim to'sqinlik qilib turibdi bizlarga? Inan to'sqinlik qilib turibdi. Asa siz ish taklifingizni ochib beravering, bo'ldi, hech kim to'sqin. Yo'q, mana qarang, ana siz kimga sota beramiz deb turibsiz, to'g'rimi? To'sqinlik qilib turgan odam bormi? Bir minut, bir minut. U jani Bizlara ina qara. Bu yerda ina yo'limizda hech qanday muammo yo'q. Ina yo'l kelgan, ina yo'l kelgan, ina yo'l kelgan. Bu yerda daraxt kesadigan ham hech narsa yo'q. Nima uchun bizlar eshik og'zidan yo'la ektirmay turibsizlar? Ina qizil. Yo'q, yo'q. Gel yine, gel, gel, gel. Ha, borma, ana, ha, borma. Ona barish kerak. Buni Yo'q, hozircha boshqa Yine bu yerda yo'ldan masala yo'q, ochilishda masala yo'q. Yo'q, bir narsani so'rang Abdulla aka, bularda eshik yo'li hozir belgilab bersalar, shu texnikani solamiz. Maqsadim shu. Yo'q, Shunga olib borib- yana sizning bir joyingizda xato aytib o'taman. Oldingi safar ham gelingan necha marta kelindi bu yerga? Aytdim ko'p. Ko'p kelindi, aytaman. Shu vaqtda to'sqinlik etdimi odamlar? Qildi. Bor. Videosi ham bor. Ha? Nima uchun tashkilotlar shularni javobgarga tortmayapti? Qarang, siz bizlar videomizda bor. Hozir aytib turibsiz, hech kim to'sqinlik etmaydi debdi. Shu vaqtda bizlarda shu an ichki ishlar 200 modda bilan 194. agentlik- Ha, ha? 194 ichki ishlarning qonun talabini Yo'q, bajarmaylik. bu emas. Egallab oldim desa, egallab men yana men daraxt menki desa, 60-modda bilan Agentlik. Agentlik ham tortib biladi edi. Shu vaqtida hal qilib bo'lsa bo'ladi edi-ku. Nechun ketib qoldi o'sha vaqtida? Nechun shu vaqtida Hech kim icheri ketilmadi ag'a. Hech kim icheri ketilmadi. blogerlar ham kelgan bu Просто yerga. bu yerda to'sqinchilik bo'ldi, shu narsa. Nechun Daraxt javobgarlikka chopib tortilmadi? desam, yo'q. Endi mening vakolatimda birovi javobgarlikka tortadi, vakolat yo'q menda. Yo'q, endi Agentlik sizdan deysiz shunda. Menda Nechun shu uning vaqtida hal vakolati etmadingiz? birovi Nechun javobgarlikka etmadingiz meni? Shunchalik. Ya to'sqinchilik masalasi bo'yicha. Nechun tortmadingiz? Yana to'sqinchilik etdimi aka? Videosimdan bor. Etdimi? Daraxtni qo'parmaysan, ne tema bo'ldi endi? Avoq kimniki deganini savol bermadingizmi shunda? Oldin kimda? Yo'q, bering. Bunda bu ne yo'q o'xshaydi. Nechun chaqirmadingiz Shuna agentlikka? bilan birga keldik. Sizni teklifingiz bu. Yer menikida e'loni yo'q u yerda, faqat daraxt kesib beriladi. Ya. Aytildi, aytildi. Yo, hozir Farruxbek bu yerda hozir dur, yaxshi, yaxshi Farruxbek hozir. Hozir bu yerda Furqatbek bilan hokimiyat Yo'q. ariza bilan yo video chiqib Endi Hozir ketamiz, bu yerda Maqsad e'lon qilamiz, masalan. bitadigan ish yetali. Yo'l belgilab bering, yo'l. Yo'q. Yo'l belgilab Yaxshi. Bu aybdori hokimiyatni aniqlaymiz hali. Havo, Avvalgi havo. kelganingizda aytmaganligingiz uchun men Yaxshi, havo. buni kim aybini chiqaraman. Qarang. Yo'q, Bu safar topamiz, ochiq narsa aybdorni bu. topamiz, Ochiq havo. narsa bu. Yo'q, hozir- taklifingiz mana. Yo'l belgilab bering. Hozirgi masala qaranglar, hozirgi masala ina himoya hudud bilasizlar, Vatqo'za qariydi. Shu Vatqo'za qariydigan himoya hududdan yo'l olib bersak, bular shu bilan menimcha Yo'q, u kerakmidi menga endi? Endi u gap kerakmidi menga? Menga ibidagi chizmadagi qonuniy yo'l qaysi paxsadan ne deb o'tadigan bo'lsa chizib bering. Chunki yopiq egasiga turibdi, ertaga 2 soat tushsam men yo'lsiz qolaman yana. Menga kerakmidi? Vatqo'z keldimi? Vatqo'z idora. O Vatqo'z sizmi Vatqo'z? Yo'l ertaga Siz ne teklif berasiz? Qarang hozir siz beri himoya hududingiz ochiq turishi kerak-ku, ay. Himoya hududdan foydalansa bo'lamanmi? Men foydalanmayman bu yerda. Yaxshi ne bo'lgan? Farruxbek, sen Turkay? ne qilmang Bir minut turkani. Men uni aytaman, buni aytaman. Qarang, siz himoya hudud Vatqo'z bo'lsangiz, ana mevali daraxt ekib qo'ydilar. Mevali daraxtlarni kim oldiradi shuni? Siz ekskavatoringiz yotir, misolga gap. Shuni kim oldiradi? Nisha tartibini shuni. Ko'chirib ekish. Ko'chirib ekishmi, ekologiya chiqasalama Ekologiya chiqamiz. xat bilan. Biz hozir tushiryapmiz. Qiynalamizda. To'g'ri-ku, bilaman-ku. ha. Xalq suvdan qiynalib turibmiz. To'g'ri. Ekskavatorga kelamiz, yuradigan yo'l yo'q. Yo'l yo'q, to'g'ri, to'g'ri. Shuncha murojaat qildik biz ham. Oxiri ana bu yoqdan yo'l yuribdik ana. Angliya tarafida yo'l yurgan ekan, to'g'ri, to'g'ri gapingiz. Lekin bu ham ochiq. Bu yoqlar qolib. Hozir shu yo'li gap qisqasi ochib berish masalasida bo'lib turibdi bu. Yaxshi, bularni bu chizmadagi yo'lni mal to'xtalarmiz, lekin hozir siz shu masalani ham bir hal etish imkoniyati qo'llangizda-ku desak, sizlar hudud-ku. Keyin ekologiya turibdi. Mayalla bilan ham birgalikda ishsa bo'ladi ekanda uni. Sразу yeddilik bilan. Shu masalani bir hal etsak, yechim topolmadik deyman-da. Ana u vejiklardan olsa bu neler xato olsa sota berib 204 qaror chiqartirsin kerak. Mana qarab bunga Men bera olmayman, men talab bera emasman bu bo'yicha. Chunki daraxt ham meniki emas, yo'l ham meniki. Havo. Mana ish chizmadagi yo'lni topmasinlar bo'lgan. Texnikani ichki yo'llardan foydalansa o'tkazamiz, yo o'zlari o'tkazsin, ichki yo'llar belgilab bersin, shuni texnika soladi. Men yana borib murojaat qilib, unga davlat bojini to'lab, unga borib murojaat qilib, davlat bojini to'lab, 2,5 yildan men yetarli shu hammasi. Mana qarab bu gaping to'g'ri. Hozir himoya hududi birinchi ochtirib, sразу shu o'zini uni muhokama etsak. Kerakmidi? Himoya hududi bilan o'zi irrigatsiyadan o'zi shug'ullanaveradi u. Texnika salgan vaqtida. Mana bu chizmadagi yo'l topmasin. Bu yer endi Neda bo'ladi? Siz men taklif berdim dedi bu bola. Shuni aytsa Ana gitti yo'l ko'rdi. aniqlasin esa. Yo'l shudan belgilandi.